Ma'nosini bilasizmi, yo'qmi? Shuni so'rashga keldim-da. Nima? Qarang, ana bu narsani ma'nosi nima? Ana shu narsani ma'nosi nima? Man qayerdan bilay? A sen realiza 3 taga o'lurdi-ku, ikki tarafdan yo'q. Ketdi-ku, ana shu. Yomon soldi. Amsa yo'q. Ha? Bitta narsa so'ramoqchi edim. Ildiz osti 9 dan nechi chiqadi? 3. To'g'ri. A sen ham 3 taga o'lurdi-da. Ismat, sen nima man narsani buzib turibsan? Sen bir Barsachi bo'lmasang, sen bir Arsenalchi bo'lmasang, nima man mazgimni qoqib turibsan? Endi hamsoya biz real o'tkazsa kayf qilamiz. Keyin siza ham ruhan, ham jismonan zarba berishni yaxshi ko'raman. Maza qilaman o'zim. Ne, patirdama? Hali javob uchrashuv bor. Balkim Real yutishi mumkin. Yutolmaydi hamsoya, yutolmaydi. Qanday yutolmaydi? Menga qara. Real yutsa nima qilasan? Любой shartingiz qilaman. Agar Real Arsenalni comeback qilib yutsa, любой shart qilasan, a? Ova. San bilan javob uchrashuvidan keyin gaplashaman, Ismat. Nervim buzmaman. We are champions. We are champions. Hamsoya, ana bu Reali Chempionlar Ligasidan chiqib ketgani uchun kubok. Ana. Katta satil. Ana bu, ana buni Vinicius Juniorga berasiz. Bu nima? Bu oltin to'p.